Afganistan kambag'al mamlakatdir. So'nggi vaqtlar koronavirusiga chalinganlar soni ortib borayotgani, ayniqsa Afganiston Sog'liqni saqlash vazirligi koronavirusi tarqalishini oldini olish uchun jiddiy e'tibor berilmasa, kamida 600 ming kishi vafot etishi mumkin degan xabar aholi orasida jiddiy tashvishlarni kuchaytirgan. Endi Kobuldan tashqari Afganistonning shimoli viloyatlarida koronavirusiga qarshi kurashish va bu virus tarqalishi oldini olish uchun qanday chora-tadbirlar ko'rilgan? Bu haqda bir necha shamolliklar fikru mulohizalari. Nasrin Amori, ben Mazar Sharif yaşayıcılardan. Koronavirüsünün Mazar Sharif'te ciddi tutken ve hemen aldığını alış için mask ve diskaş istifade etdi. Hem de Mazar Sharif şarvalı tamamen şart dava başı bulundu ve Balx vilayat muqomi tomonidan başqa davlatiy idoralar tomonidan va xalqqa ogohlantirgan uchun payomlar tarqalyaptir. Undan oldinki bir kishi koronavirus uchun jonini berganidan keyin xatari ko'proq bo'ldi va shuning uchun hamma xalq qo'rqib buni jiddiroq tutdi. Ba'zi kishilar jiddiy tutgan va buni rioya qiladi va ba'zi kishilar jiddiy tutmagan rioya qilmaydi. Rioya qilmaganlarni ham dalili bordir. Bular aytadiki, mask va diskash bir kun istifodadan keyin bu o'zi mikrobi bo'ladi va bizlar istifoda qila olmaymiz. Har kun davoxona borib davo va shu mask va diskash istifoda qilgan uchun iqtisodlari yetishmaydi va hamda bu davoxonalar ham mask bilan diskashni qiymatini yuqori etgan shu korona kelgani uchun shuning uchun bular ham shu iqtisodiy vaziyat yetishmagani uchun qila olmaydiki shu diskash bilan maskni har bir kun bular olib istifoda etsalar. Assalomu alaykum aziz tomoshachilar. Men Ramazon Boturman, Taxor viloyatining yashovchilaridan biri. Taxor viloyatining xalqlari umum yig'in o'rinlardan, ya'ni o'quv yurtlar, hammomlar, barcha hotellar mardumning va yo xalqning yuzida yopilgan. Ammo bu avoxirda Taxorda shaharda va bozorlarda mardum nihoyat e'tibor bermaydi. Ammo omma sog'liq riyosati aytadilarki, Erondan, Eron ülkesinden bu Taxor viloyatida 250 kişiden artık musafir kelgan. Bular ularning barchasini muayyana qilgan. Xushbaxtona bularning hiç biri bu virus uchun sab bo'lmagan. Bir 50 bistarlik darmonxona ham omma sog'liq riyosati tuzatib, bular tayyorki to har bir bu kishi bu virusga duchor bo'lsa, inshaalloh bularning tez orada bularni darmonxonada olib bormoq. Din olimlari va mavlav sohiblardan shuki har bor har mavzu uchun suhbat qiladilar va bu mavzuni juda ham bir betafovut olgandilar. Ko'proq mardumimiz din olimlariga tavajjuh qiladi. Bularni gaplarini ko'proq amal qiladilar. Shular ham masjidlarga yo har joyga barobar keladilar. Bu marzdinlikni shu mardumga jiddiy bildirsinlar. Bu o'shandayki bilamiz hammani oladi. Bir tadodlarimiz siyosiy yunga rapt beradilar yo bir tadodlar kofirlarni oladi, musulmonlarni olmaydi. Shu Eronga ham bilamiz, bir kishvar islom edi. Hammasi o'lganlar musulmondi. Hech kimni tanimaydi bu marzlik. O'shandayki bilamiz, endi shular ko'proq aytsinlar, mardumga ogohi bersinlar, aqal o'sha hibsil sahalarini murod qilmoq uchun va meni taqozom ham sahatoma yo kasalxona Foryob kasalxonasidan va rais boshlig'idan shuki ko'proq qariyalarga, qishloqlarga mardumimiz ne televizion bor, ne radio bor va Facebook orqali bular ko'ra olmaydi. Ularga ko'proq ma'lumot bersinlar, ularni shu mavzu uchun ogohlantirsinlar, bilsinlar, ular ham shu mavzuga ogoh bo'lsinlar. Bu marzlik o'ldiradi va ko'p xatarnok bir marzlikdir. Mana shu uchun va taqozom ham bir taqozom toliblardanki, bilasiz, ular ham bir payomi bor edi. Shu masalaga o'sha ulusvoliylarga hokimdi ular o'sha mardumda ogoh bersinlar va har kimiki masalan Erondan keladi o'sha yo koronavirusi o'sha kishvarligiga juda ko'pdi u yerdan keladi aqal o'zlarini karantin qilsinlar va o'yga bo'lsinlar.